Instagramingizga qo'yib bering. Qo'yib beraman, so'kishda ham man eshitamanda keyin. Крашенный mashinani Akmal aka 120 ga ham qo'yasizmi? Oddiy bundaylar mashinani qo'ysam, birdan yozishyapti. Akam tanishi bo'lsa kerak, qo'yib beryapti, balandroq aytib deydi. Yo'q, подписка. Mayli, qo'yib beraman, do'stim. Mayli, 120 emas, siz 110 million deb qo'yaylik Instagramga. Bozor olib chiqdim, Akmal aka 15 ga berma. Краска larni biladimi? Ha, hammasi aytib eshitaman, kirlar kapot o'zi almashgan deb o'tirib bozorga. 120 qiyinmi deymanda. Ha, mayli, nomeringizni qo'yib beraman. Shu gaplar kimdir mani so'kmoqchi bo'lsa, 100% manga ayb yo'q, akani so'kaverasizlar. Xo'p, 2023 Cobalt, 80 ming yurgan, keraklar, kapot, усилитель qo'yilgan. Yana qanaqa краска si bor? Eshik tayyor. Ikkita пятна si bor, eshik tayyor. Bu tomonda eshik tayyor. Eshik tayyor sepilgan ekan. Xo'p, aka 120 million bo'lsa beraman deyapsiz, a? Yana baribir sunnatga o'tib berasiz, kimdir savdo qilmoqchi bo'lsa. Harimay o'tsangiz 110 lab berasiz. Xo'p, aka telefon qilishadi. Endi ja qo'ymadingiz, qo'yib berdim nomeringizni. Telefon nomerini ayting. 88 638 05 55. Telefon qilishadi aka, muomalaliroq bo'lib turasiz endi Instagramdan chiqqanga. Chunki viloyatlar chiqadida, faqat Qashqadaryo emas. Sog' bo'ling, charchang.